Xo'p, hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Mana bu ko'rib turgan Kia Bongo avtomobilimiz zudlik bilan sotiladi. 1 tonna 200 lik imitallari bor. Motor korobkalari, ya'ni StarX motor korobka qilingan. Tentovka mana срочный zudlik bilan sotiladi. Mashina juda ham go'zal holatda. Umuman rasxoti yo'q. Bitta rasxot qilmaysiz. Olasiz, faqatgina minasiz. Albatta, qiziqqanlar shunaqa mashina izlab yurganlar bo'lsa, tayyor holatda 1.200 oldiga resoli boridan. Ya'ni mashinamiz umuman bir tomchi ham kraskasi yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarimiz 99-742-55-53 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Bu Kia Bongo avtomobilimiz salon holatlari ham juda ham kojinli sedinalar. Sedina qiziydi albatta, metani bor, ikkita metani borti uzunidan, ya'ni 3.40ligidan borti. Hozir sizlarga ichkarilarini ham bir boshdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Yo'qsa bir donada like bosib qo'yamiz albatta. Mana sizlarga hozir salon qismini ham ko'rsatamiz. Albatta, mana salon qismini ko'ryapsizlar. Salonlari kojinli, polni tepalarda lyuklari boridan. Xullas, mashina ideal holatda, balonlari ham yangi, mana chirilmagan, urilmagan, kalta yemagan. Qolganini telefon qilib bemalol aloqada gaplashsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.